Добрый вечер. Невыдуманные. Ning eng yaxshi axborot dasturida to'qib chiqarilmagan voqealar. Shahar ko'chalarida bezorilik. Fuqarolarni vahima bosgan. Shahrimiz binolarida g'alati belgilar paydo bo'la boshladi. Eshignom. U yovuz mitti odamning qilmishlari. Ola bo'ji. Bo'lishi mumkin emas. Bu kabi super qahramon tomoshasini kimga keragi bor? Shahar hokimiyati binosini kim shokolad bilan bejadi? Modelyer Vladislav Pastukhov Rümin'in yopiq namoyishidan bo'yinbog'lar kolleksiyasi o'g'irlab ketilgan. Bo'yinbog'lardan bir qismi shahar chiroq ustunlariga bog'lab chiqilgan. Qolgani esa ishsiz yo'qolgan. Taxminimizcha ularni jinoyatchi o'zi bilan olib ketgan. Pastukhov kechgan. Narang bozo. Ammani o'ziga qaratish uchun shuni o'ylab topgan xolos. Muz qaymoq do'koni qayerga yo'qoldi? Ильник оказался на шпиле высотки. В принципе, мы могли бы сделать что-то подобное. Но для этого нужна команда, человек 12-15, плюс время. Я считаю, что в этом нет ничего сверхъестественного. Обыкновенный аквамарин. Виновные будут наказаны. То есть, получается, вы не верите в летающего гнома? Вы еще скажите, что это сделал Карлсон. Multfilmlar HD Telegram kanali taqdim etadi. Eng so'nggi multfilmlar faqat bizda. Nimadir bo'lganga o'xshaydi. Tavba. Aytasa. Bo'lmasa, nega yig'ildik? Doim bir baloni boshlaydi. Gapirma. Qani? Salom. Uzr, kechirasiz, ma'zur tutasiz. Voy, kecha mazza qildiga. O, sen kimsan? Xayriyat. Ba'zan so'rab qolishadi, nega kattalarga yordam bermaymiz deb. Nazarimda, endi kattalarga hech narsa yordam bermaydi. Menimcha so'nggi paytlarda bolalarga ham yordam bermay qo'ydik. Hatto borgan sada oramizdagi ba'zi birlar vazifasini unuta boshlayapti shekilli. Nima? Peter Pan kamlik qilyaptimi? Mary Poppins? Shu qahramonlarni biz bilan uchrashuv natijasida odamlar o'ylab topishgan. Endi esa biz kabi ezgu mavjudotlarni shumlikda ayblashmoqda. Bunga kimlarningdir beboshligi sabab bo'lmoqda. Aslida bu gaplar senga tegishli. Ha? Aychichalar Sambo bilan nimaga erishmoqchi eding? Haligi boshida kuchukchani chizdim, keyin haligi toychoqni, keyin tagidan haligi. Bas qil. Qani aychi bolaginam. Qadamchalarning vazifasi o'zini o'zi xursand qilishmi? Yo'q. Xo'sh. Bizning vazifamiz agar bolalar tushkunlikka tushib qolsa ularga yordam berish. Oo. Qadamchalarning birinchi qoidasi kattalar borligimizni bilmasliklari kerak. Ha. Ikkinchisi kattalar borligimizni bilmasliklari kerak. Ha. Xo'sh, uchinchi qoidachi?
Avtobusning orqasidan tramvayning oldidan o't. Bu ishi bilan ming yillardan beri shug'ullanib kelyapmiz. Axir biz millionlab bolalarga yordam berganmiz. Biz bo'lmasak bolalarga kim yordam beradi? Masalan, mana bu bolakayga kim yordam beradi? Kichkintoy yangi shaharga ko'chib kelgan. Bunga qadar ota-onasi bilan boshqa shaharda yashagan, otasiga poytaxtdan ish taklif qilishadi, onasi esa ko'chishdan bosh tortadi. Natijada esa oila ajralib ketish yoqasida, yana ular o'zlarini katta odamlar deb hisoblashadi. Bu oddiy vazifa emas, bolajonlarim. Bu mushkul vazifani. Menga! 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 Bolani o'zi eplaydi. Menga! Senga. Nega endi unga? Bu adolatdan emas. Bu adolatdan emas. Hech narsani bilmaydi-ku. Senga aytayapman. Menga? Seni yo vazifani olasan, yo shirinlikda mahrum qilamiz. Olaman, olaman, olaman. Ha, olaman. Фу, какашка. Shahrimiz binolarda g'alati belgilar paydo bo'lib boshladi. Guvohlarning aytishicha bu yovuz sirli mitti odamning qilmishlari emish. Demak, uchar mitti odamga ishonmaysiz, shundaymi? Nima sizningcha aybdor? Qolsinmi? Salom, kichkintoy. Salom, oyjon. Yangi shahar qalay? Bo'ladi. Buyumlaringni joylashtirdingmi? Deyarli, keraklilarni joylashtirdim. Shahrimizda nimalar bo'layotganini bir ko'ring, haqiqiy qar olsin. Ko'rdingmi? Sen bo'lsang ishonmaganding. Internetdagi mish-mish-ku. Otang yaxshimi? Yaxshi. Hozir ishda. Har doimgidek. Oyi, qachon biznikiga ko'chib kelasiz? Bu yerda ishlarim ko'p. Qachonligini bilmayman. Har doimgidek. Ertaga sen uchun mas'uliyatli kun. Endi vaqtliroq yotib uxla. Seni yaxshi ko'raman. Xayr. Xayr. Qani? Kichkintoy, uyingga qo'nishga qaror qildim. Ha? Ey, qo'lingdagi nima? Qani? Oho! Bu qutida o'zingni ko'rib, o'zingga termilib o'tiribsanmi? O'zingni yaxshi ko'rar ekansan, ha? Ha? Mendan o'rnak ol. Dunyoda kaminadan kamtari yo'q. Qanchalik olijonob bo'lmay, qanchalik yoqtirishmasin, hech bir maqtovga uchmayman. Voy! Bu axir meni iPhone'im edi-ku. Omading bor ekan. Ilgari bitta katta iPhone'ing bor edi. Endi esa ko'p iPhone'chalaring bor. Qo'rqma, kichkintoy, shunaqa iPhone'dan uyimda tiqilib yotibdi. Rostdanmi? Menga ishonmaysanmi? Ishonaman. Ana ko'rdingmi? Qari, qanday ajoyib havo. Sen esa ichkarida o'tiribsan. Tashqarida nima qilaman? Hali narsalarimni joylashim kerak. Omading bor ekan. Nega? Nega, nega? Chunki men joylashtirish bo'yicha jahon chempioniman. Qo'yil. O, bu meniki. Qo'yil maqom. Zor! Qara! Qayerdasan? U yerda men yotaman. Hop! Jelim umuman sifatsiz ekan. Tuvakni ushlab turolmaydi deb yozib qo'yishsa bo'lardi-ku. Yaxshi hamki men sinab ko'rdim, ha? Voy. Shla!
Mana yana. Va. O'yinchoqlarim. Zo'rmi? Zo'r edi. Qarak chiqintoy. Yo'qol. Zo'r, to'g'rimi? Endi doim yashil chiroq yonib turadi. Xo'sh qalay? Bu yumlar shunday turishi kerakligiga ishonching komilmi? Albatta, mening uyimda ham xuddi shunaqa. Asosiysi topish oson. Tushunarli. Qornim ochgan deb bo'ldi. Qorni ochdimi? Meniki aksincha, biror nima yeysanmi? Men yeyman. Xo'sh, bu yerda nima bor? Pishloq, kolbasa, sosiska, yogurt, tvoroglar. Ha, bu meniki. O, kim u Sergey Mikhailovich? Nima? Sen buni qanday bila qolding? Jididan. Oho! Bilasanmi, bu faqat bizniki emas. Yo'q, otam uni qandaydir amakiga berish kerak edi. Kichkintoy, endi kech. Qara shirinlikda ey Mikhailovichni o'zi qoldi. Keyin Sergey Mikhailovich buni qandaydir ey Mikhailovichdan o'g'irlab kelishgan deb o'ylamaydimi? Bu yaxshi emas. Ha, yaxshi emas. Bu gaping ham to'g'ri. Senga boshqa shirinlik olib beraman. Xo'pmi? Uyimda qalashib yotibdi. Ol Mikhailovichdan. Mayli, o'zing bilasan. Do'stim, tingla so'zimni. Poyezddek tutab ketma. Ishlaring bo'ladi, besh bizlardan qolib ketma. Oha, oha, to'xtama, poyezddek tutab ketma. Tutab, kichkintoy, tutama degani nima degani? Bu haligi xotirjam bo'l degani. Xotirjamlik. Voy. Nega xiringlayapsan? Yuzing krem bo'lib ketibdi. Rostami, qayeri? Mana bu yerlaring krem. Mayli, tutama, kichkintoy. Voy, bu nima? Bu yerda qandaydir nusxa turibdi. Uni ham tobi yo'q o'xshaydi. Axir bu o'zing-ku. Voy sen-chi, buni turqini qara. Agar bilsang, bu o'yin emas. Uni o'ynash kerak. Ha, o'ynashni yaxshi ko'raman. Fu, dabdala. Bundan ham qizig'i bormi? Mana qara, so'nggi o'yinlar. O'rgimchak odam, poyga, xohlaganing bor. Nima? Ularni bilmaysanmi? Nima? Men bilmas ekanmanmi? Hammasini bilaman. Kel, yaxshi sho'xlik qilamiz. Ha? Charchadingmi? Men esa yo'q. Men qana kel. Sho'xlik qilish zo'rda. Olg'a! Erkin emas. Pullarimni qaytarib bering. Shunchalik ham muttaham bo'lasizlarmi? Bu yerda bir gap bor. Firmani yo'q qilamiz-da, ertaga yo'q yangisini ochamiz. Hammasi risoladagidek. Shunday ekan ko'ngling to'q bo'lsin. Xudoyim, bandalaring biram sotik. Ha. Aytmoqchi, ana u mijoz bilan eski rejamiz asosida ishlayveramiz.
firmamız soxta ekanligini bilganda hisobidagi pullari ham to'satdan g'oyib bo'ladi. Shunaqa. Doim gidek suvdan quruq chiqamiz. Xuddi shunday. Tushun, biz omadli yigitlarmiz. O, ko'ginam, firibgar-ku bular, a? Ha, yana firmaga oddiyroq, soddaroq nom topishimiz kerak bo'ladi. Dunkokil restoranga lutfan taklif etamiz. Bu restoran qayerda ekanligini bilasanmi? Keyin aytaman. Qumkalla o'yla, o'yla. Biroq nima o'yla, kallani ishlat. O'ylayapman, o'ylayapman. Finjon. Yo'q. Stol, yo'q, chiroq, yo'q, divan, yo'q, oyna. Yo'q, shahar. Meni shahrim. Dum va kokil. Kokil? Yo'q. Transcontinental Trust TV Italiya kompaniyasi Dumo Kokilo dohyoni. Hech Italiyani Transcontinental Dumo Kokilo restoranida bo'lganmisiz? Yo'q. Unda ularning oldiga boramiz. Do'stlarim, bizni kutib oling. Ovsar. Dumo Kokilo, Dumo Kokilo. Kamroq ichish kerak, ahmoq. Mana, mana, yaqinlashma ustingdan yozaman. Yigitlar shahar markazigacha qancha bo'ladi? Do'stlar! Yordam bering! Qani? Qani? Bo'la qol. Hozir chiqarib olamiz. Shoshma! Hozir. Hozir. Xuddi temir odamdagidek harakat qilding. Kenji Downey o'ynagan. Kenji Downey'ni bilasanmi? Ha, albatta. Katta Downey'ni ham, o'rtancha Downey'ni ham, ularni butun oilasini taniyman-ku. Seni isming bormi? Ha, o'zingniki-chi? Menda ham bor. Mana tanishib ham oldik. Bizda seni Karlson deb atashadi. Qanday? Karlson? Nega? Kattalarni bolaligida shunaqa super qahramon bo'lgan ekan. Vo, super qahramon, zo'rku. Vush, super qahramon. Menga yoqdi. Senga yoqdimi? Menga yoqdi. Sendan boshqa Karlsonlar ham bormi? Ular Karlson emas, qadamchalar. Qadamchalar? Qadamchalar, odam qadamidek keladigan mitti uchar odamchalar. Smurfchalar dekmi? Downey, Karlson, Smurflar boshimni aylantirib yubording-ku. Biz boshqacha mavjudotmiz. Eng asosiysi biz haqimizda kattalarga aytmaslik. Tushundingmi? Kimga ham aytardim. Otam doimgidek ishda, oyim umuman boshqa shaharda, hatto bu yerda do'stlarim ham yo'q. Va unda men kimman, kichkintoy? Nahot do'sting bo'lmasam, menga aytishim mumkin. Qani ayta qol, qulog'im senda. Qani bo'l. Albatta do'stimsan. Eng zo'ri. Ha, bo'lmasam-chi? Dunyoda eng kuchli, eng qoyilmaqom yigit kim ekanligini bilasanmi? Ha? Xo'sh, Brad Pittmi? Voy. Bular kim? O't o'chiruvchilar. Bu yoqiga kelishyapti. Bo'pti, sen bilan ko'p gaplashib yubordim, kichkintoy. Kech ham bo'lib qopti. Uyimga uchdim. Shirinlik bilan
Telefon nima bo'ladi? Alisha kichkin toy. Ko'rishguncha. Buni qara. 8 yoshli bola qanday qilib tomga chiqib olishi mumkin? Sehr jodu bu. Qanaqa sehr jodu? Ana bu yerga falokat yo'lidan chiqqan. Yop tashlash kerak uni. Men uchar do'stim bilan uyimizning tomidaman. Bu nimasi? Maktubni yozganda kattalarga u haqda aytib bo'lmasligini bilmagan edim, dadajon. Endi hammasidan xabaringiz bor, dadajon. Bu haqda hech kimga aytmaslikka so'z bering. U iltimos qildi. Nima? Sizga YouTube'da video lavha ko'rsataman. U kichkinagina uchar odamcha. Keyin uni o'ziga o'xshagan sirli xalqi bor. Ha, albatta, albatta. Haligi smurflaringga o'xshashmi? Yo'q, o'zlariga o'xshagan. Tushundim. Sen nega qo'ng'iroqlarimga javob bermading? Qadamcha bilmay, telefonimni oynadan uloqtirib yubordi. Ammo uni uyida bunaqa telefon tiqilib yotgan ekan. Ha, shirinlikchi. Bu ham uni ishi. Ha, xonangdagi tartibsizlikchi. Tartibli joylashgan. Buni senga kim aytdi? Buni ham u aytdi. Gap bunday, kichkintoy. Yoshing nechida? 7-da. 7-da. O'zing keltirib chiqargan tartibsizlikni qayolan to'qib chiqargan do'stingga ag'darish adolatdan emas. Shuni bilib qo'y. U rostdan ham mavjud, dadajon. Kamayla. Mana senga pul. Ertaga yangi telefon sotib olarsan, xo'pmi? Lekin bu... Ha, ha, ha. Ishlatilganini olasan. Axir ertaga Karlson yangisini olib keladi-ku, to'g'rimi? Demak, ertadan boshlab maktabingdagi ruhshunos qabuliga kirasan. Uqtiymi? Balki kech qanaqa Karlson yo'q deb tan olarsan, ha? U rostdan ham mavjud. Yetar. Xo'sh. Mana bu rasmdan nima ko'ryapsan? Dog'ni. Bunisida-chi? Dog'ni. Bunisida-chi? Dom bog'chalar doshqozonda sho'rva pishirishyapti. Nima, rostami? Dog'ni ko'ryapman albatta. Salom, sen yangimsan? Albatta, salom. Xohlasang yonimda o'tir. Men jinnaman. Nima deb o'ylaysan? Balki seni joying Natashaning yonidadir. Salom, Albert. U yangi. Men yonimda o'tira qolsin. Sinf qoidasini tushuntirib qo'yaman. Bo'sh sizlar. Tanishganimdan xursandman. Menga nima? Bo'pti. Men shu yerda o'tiraman. Aldo, hammasi joyida. Kim olib ketadi? To'xta! Bolalar, sinfimizga 60 ta mehmon kepti. Ber dedim. Hoziroq qaytarib ber. Bermayman. Ber. Bolalar, u bugun ruhshunos qabulida bo'ldi. Miyangda muammoing bormi, bolakay? Aytaver, qo'rqma, yordam beramiz. Balki uyinga super qahramon uchib kelib, uy ishingni qilib bergandir, ha? Uchib kelgan bo'lsa-chi? Shunaqa odamchalar mavjud. Ularni qadamchalar deb atashadi. Nima tushib ketdi? Bu nima qilganing, ahmoq? Hozir adabingni deb qo'yma. Mana senga yaramaslik qo'ydim. Bizni Telegramda multfilmlar HD manzili orqali topishingiz mumkin. Unutmang, biz doim oldindamiz. Salom. Men Yelena Aleksandrovnaman. Meni kimligingni bilaman. Bugundan seni enagang bo'laman. Otang bu haqda ogohlantirishi kerak edi. Endi men seni maktabga olib borib kelaman. Otang ishdaligida, uyda bo'laman. Muammo chiqmasligi uchun kelishib olamiz. Men aytaman,
Sen bajarasan. Bajaraman. To'g'ri. Bajarasan. Mana buni yaranga yopishtirib ol. Kerak emas. Og'rimayapti. Men aytaman, sen bajaraman. Endi borib darsingni qil. Oxir qornim och. Bo'pti. Ochlik darslarni o'zlashtirishingda katta yordam beradi. Qani olg'a. Ammo men aytaman, sen bajaraman. Sen judayam kuchli va tezkorsan. Tananing rangi oq va muzdek. Voy. Ko'zlaring rangi o'zgaradi. Hech qachon hech narsa yemaysan, ichmaysan. Qalaysan, kichkin toy. Salom. Salom. Xo'sh, qayerlarda eding? Do'sting o'rgimchak odamga qahramonlik ko'rsatishida yordam berdi, mana shunaqa. Oho, aytib ber. Kimnidir qutqaraman deb uy borkoniga tiqilib qopti. Keyin ortidan men ushdim, xullas. Xullas bu sir. Axir sir saqlash bo'yicha kim jahon chempionligini bilasan-ku? Sen. Albatta. Ishlar qalay? Yomon. Qornim ochdi. Bu yomon emas, juda ham yaxshi-ku. Uyingdan sho'rva, chiqchil kelyapti. Yana 20 daqiqadan so'ng ajoyib pishirmoylar tayyor bo'ladi. Nimani kutyapmiz, hayronman. Bu yangi enagam. U atayin meni qiynayapti. Dars qilib bo'lmagunimgacha ovqat bermaydi. Unga nima bo'lgan? Yig'layapti. Sababini bilasanmi? Hozir sen ham bilib olasan. Torontdan yuklab oldim. Zo'rg'a 10 daqiqa ko'ra oldim, xolos. Qizlarga mo'ljallangan film ekan. Bu ham xavfli aslida. Но это все равно, что жить не риск. Dunyodagi eng xavfli maxluqman. Rostini aytay, menga ishonib bo'l. Kimligingni bilaman. Aytaver. Sen qo'rqsan. Voy. Anchadan beri bunaqa kulmagandim. Xo'sh. Hammasini tushundim. Bo'yoq bilan bor bormi? Ты не знаешь, как долго я тебя ждал. Привет, красотка. Ага. Шшш. Тутамаген. Сабрым чидамай олдинга учиб келишга қарор қилдим. Мана. Мен шунчаки сизни каттароқ тасвирлагандим. Тушунмадим, бўйимнинг нима алоқаси бор? Гап бўйда эмас, ҳаммаси ақлда деб биламан. Короче, я не вовремя, да? Нет, нет, ну что вы? Ну, может быть, мы тогда... Что? Пошалим? Noble potrillo, se justo en la raya afloja al llegar. Y que al regresar, parece decir, no olvides hermano, vos sabes, no hay que jugar. Por una cabeza, me tejón de un día, de aquella coqueta y risueña mujer. Que al corazón riendo, el amor que está mintiendo, quema en una hoguera, todo mi querer. Oh,
tristeza, calma la amargura. Paró la cabeza y ella me olvida. No importa perderme mil veces la vida, ¿para qué vivir? Men uçuşum kerak. Qayoqqa? Nega? Yoningda bo'lsam xavf ostida qolasan. Balki yana ko'risharmiz. Agar ko'risha olmasak, baxtli bo'lishingni xohlayman. Lekin men so'zlarga hojat yo'q. Shirmoylar kuyib ketadilar. Voy. Ayol kishi qanday chiqishi mumkin? Axir falokat yo'ligini yopib tashlagandik-ku. Sehr jodu bu, bildingmi? Qanaqa jodu? Ana o'tuyningdan chiqqan. Paybandlab tashlash kerak. U uchib ketdi. Biroq qaytishga va'da berdi. Ochamiz. Voy. Ay. O'rgimchak odamga yordam bergansan-u, ammo shirmoylarni ola olmayapsan. Aqli bor o'rgimchak odam otash qutiga kirmaydi. Bu meniki. To'xta. Ol, hammasini ol. Mu-tu-tu-tu-tu. Darslarimni qilib bo'ldim. Ovqatlanib ham bo'ldim. Barakalla. Rostini aytsam, kun bo'yi kompyuterda o'tirib hech narsa qilmadim. Barakalla. Menimcha endi hech qachon maktabga bormasam kerak. Barakalla. Katta bo'lganimda yomon odam bo'laman. Aytmoqchi, pul bering. Gerçi, maktabingda qiz bola do'sting bormi? Hech kimga aytmayman, ichim so'zim. U bilan bor yo'g'i kecha tanishdim. Gaplasha olmadim. Seni tushunaman. Kichkintoy. Ma, sen ham otib ko'r. Faqat men otishni bilmayman-da. Cho'zmadan, ha? Qush uchira olasanmi? Qarab tur. Yo'q. Bunaqachi? Oho, zo'rku. Mana bunaqachi? Tush. Qoyil. Cho'zma senga, kichkintoy. Evazga chirinli. Daru rogatku, malish. С тебя торт. Xayrli oqshom, Yelena Aleksandrovna. Xo'sh. Birinchi kun qalay o'tdi? Rahmat, o'zini odobli tutdi. Ya'ni, yaxshi. Tushunarli. Qalaysan, og'ayna? Ana shunday. Xo'sh, kun qalay bo'ldi? Uchar odamchalar kelmadimi? Umuman olganda bittasi keldi. Yelena Aleksandrovna u bilan tomda sayr qildi. Ha. Faqat u odamcha emas. Qonxo'r edi. Lekin yaxshi. Biz tomga uchib chiqdik-da. Keyin ikkimiz raqs tushdik.
Demek qonxo'r kelgan. Mana bu suratda nimani ko'ryapsiz? Dog. Aytma. O'g'lingiz. Biram xayolparastki. James Cameron xayolparast. Erkatoy o'g'lim esa yolg'onchi. Hatto yolg'oniga boshqalarni ham sherik qilyapsan-a? Kechirasiz. Boshqa sherik qilmayman. Juda soz. Hayvonot bog'iga olib boraymin. Sen va men. Va oyim. Va oying. Dada? Hmm? Men ham xafalashishni xohlamayman, lekin Karlson chindan ham mavjud. Xo'p, mayli. Lekin u haqida gapirsang g'alati tuyuladi. Tushunaman. Juda soz. Unda begonalar oldida u haqida gapirma, xo'pmi? Qo'rqmang. Aytmayman. Ertaga uyimizga ish bo'yicha yangi hamkorlarim kelishadi. Ular o'g'lim qanchalik aqlliligini ko'rib hayron qolishsin. Og'izligi ochilib qolsin. Uxla. Yaxshi tushlar ko'r. Kichkintoy. Seni yaxshi ko'raman. Men ham. Joyingda tur. Bugun tadbir uchun rollar taqsimlanadi, balki birga rol o'ynarmiz. Spektakldami? Mayli. O'g'ayni, qara, o'shanga bilan do'stlashib olyapti. Men Momiq voy va boshqalar pyesasida rol o'ynagan. U yerda kimni o'ynagansan? Boshqalarni. Joyingda tur. Bo'lmadi. Demak, Karablyov, Sorokin va Alenikov qiziqchilik yo'nalishida sahna ko'rinishini tayyorlashadi. Birorta kulguli va tarbiyali voqea o'ylab topinglar. Oldingidek bo'lmasin yana. Ishchi va vertolyot, geografiya va singan globus gap tegib qolmasin deyman. Xo'pmi? Demak, kelishdik. Keling, yaxshi, o'zimizga yoqqan narsa qilaylik. Yaxshi, nima qilmoqchisiz? Hech narsa qilmaymiz. Hazilkashlari. Demak, eng asosiysi barcha o'g'il bolalar kostyumda kelishlari lozim. Grisha, takrorlayman, sport kiyimida emas, kostyumda. Nima? Men tushunmadim. Lena Perova. Bu safar nima bilan hayron qoldirasan, Lenochka? Antoni va Kleopatra. Jazz model. Bu yangi trend. 10.5 yildan beri tayyorlayapman. Sahnaga oxiri bo'lib chiqaman. Taklifingga qarshiliklar yo'q deb umid qilaman, ha? Xo'sh, Jenya Samoylova. Jenichka, Gamletni kim o'ynaydi? Men o'ynayman. Bulochkin bilan kelishib qo'ydim. Shakespearega talab katta, ha? Demak, kelishib olgan ekansiz. Gamletdan 3 kishilik ko'rinishni tanlab olsak, menimcha Albertga Ofeliyaning akasi to'g'ri keladi. Va nihoyat Pirogova va Kolochova tadbirimiz so'ngida mashhur xonandaning qo'shig'ini kuylab berishadi. Lady Sasa Sasa Sasani. Astaxov 2. Men nima qildim? Salom. Buni qaray. Farzandlarimiz bir maktabda, bir sinfda tahsil olishar ekan. Nazarimda bu bir alomat. Boshlaydigan ishimizni muvaffaqiyatidan dalolat beradi. Ну и дружски. Конечно. А на каких условиях вы хотите? Коллеги, otam bilan qanday shartlar asosida hamkor bo'lyapsiz? Kichkintoy, savolning zo'rini berding. Qiziquvchilik bolalarga xos. Bilasizmi,
Hozirgi bolalarni tanqid qiladigan kattalarni hech tushunmayman. Hozirgi bolalar bizdan ancha ilgarilab ketishgan. Haliga internet, keyin anavi nima edi, ZD filmlar. Kuchdi. Ha. Kichkintoy. ZD. ZD. Siz savolga javob bermadingiz. Iltimos o'g'lim, amakingni tinch qo'y. Hech qisi yo'q. Nima, javob qiyinmi? Yo'q. Yo'q. Bu yerda xonim bor. Prosta zdes damy. Xonimlar oldida ish haqida gaplashish odobsizlik sanaladi. Ha. So'nggi yillarda xonimlar ham aqlli bo'lib qolishgan. Yo ayollar ob-havodan boshqasini tushunmaydi deb o'ylaysizmi? Yo'q. Yo'q. Yo'q albatta. Nega endi? Futbol haqida shart emas. Shunchaki biz otangni sarmoyador sifatida ko'rib, unga nihoyatda katta xalqaro loyiha taklif qilyapmiz. Ha. Odam pul berishlarini xohlayapsiz-a? Sarmoya, sarmoya. Deylik, senda shokolad bor, a? Menda esa? Tushundim. Bu loyiha foyda keltirmasa, nima bo'ladi? Otang hech narsani yo'qotmaydi, ishoning. Ha, albatta. Biz unga beramiz. Shokoladni? Sovg'a qilaman senga nishon. Aqling ko'p, menga ishon. Tanishlarim juda ham aqlli bolalarni Oxfordga o'qitishga jo'natishgan. Agar shuni xohlasangiz. Kompaniyangizni nomi nima? Kichkintoy bo'ldi. Biz bemalol gaplashib olaylik, iltimos. Bu kattalarning mavzusi. Ana, do'sting bilan gaplashib o'tir, xo'pmi? Demak, siz Domo kokkilami? Sen qayerdan bilasan? Bo'ladi. Kompaniyaning nomini o'ylab topishayotganda biz o'sha yerda edik. Ular buni jurnaldan topishdi. Hey, kompaniyamizning nomi azaldan shunaqa. Buni qayerdan oldingiz? E'tiboringiz uchun. Ya'ni biz haligi ishchilarni shunday atashadi, ishonavering. Ayollar. Ayollarni? Ayollarni. Ha, chunki ayollar so'nggi paytda aqlli bo'lib ketishgan. To'g'ri, jamoamizga aynan shunaqa nom kerak edi, demoqchi edim. Bu xuddi brend. Ha, brend. Ha. Da, ular firibgar. Kompaniyalar ham bir chaqaga qimmat. Uni bir hafta oldin o'ylab topishgan. Ular sizni-chi? Nima, men bilan hazillashyapsanmi? Nega kulyapsan? Bo'ldi, bo'ldi. Hech qisi yo'q. Zamonaviy bolalarning hazilini barchamiz ham tushunavermaymiz. Shuning uchun uni ruhshunosga borishga majbur qildingizmi? Shoshma. Men jinni emasman. Kechiring, biz bilmagan edik. Hammasini tushunamiz. Kasali xuruj qildi. Bechora bola. Dahshat. Men ularning suhbatini eshitdim. Biz o'sha yerda edik. Karlson bilan uchib yurganmi deylar? Ha, ana u akvariumning ichida. Tushunaman. Qani, Kichkintoy. Xonanga bor. Dada. Senga xonanga bor dedim. Kechirasiz. Biz shunchaki qulay vaqtda kelmadik. Mayli, biz boray. Yo. Xotirjam bo'ling. Hammasi joyida. Yo, iltimos. Qani, amakiyim bilan xayrlashdi. O'g'lingiz maktabda ham tentak. Yo'q, u hazillashdi. Hazillashdi, xijolat bo'lmang. Xayr, katta rahmat. Mana men xursandchilikni ko'rmayapman, kichkintoy. Uvullama. Uvullamayapman.
Uvullama dedim. Uvullama yapmam. Küçükintay ozu nima bo'ldi? Otam menga ishonma yaptı. Hech qachon ishonmaydi. Hech qachon. Oyim ham, yana Albert ham yetmay turgandi. Albertni masalasini hal qilamiz. Ha, ishon. Bizga ko'proq shokolad kerak. Men topdim. Unda men tayyorman. Yaxshi yuvinib ol. Yaxshi. Ne başladık. Meni şu yerde küt. Ha ha. Şu bolakaya yetmek durdu ozu. Sal kalsa foş bulardık. Sırımızını kan diye bilip kalganıge hayranman. Aftan görüm aytıp durgan mıdı? Qanaqasiga? Qanaqasiga? Ha, bu gapin to'g'ri. Bu telefonda gaplashadigan suhbat emas. Ha, tezkor va shafqatsiz harakat qilamiz. Kundalik. O'zim qo'ng'iroq qilaman. Это зачем? Пошли. Bizni Telegramda multfilmlar HD manzili orqali topishingiz mumkin. Unutmang, biz doim oldindamiz. Albert, nima bo'ldi? Hammasi tushunarli. Endi taglikda yurasan. Yig'lama, erka toyim. Senga yangi o'yinchoq olib beraman. Bu yana nima? А почему тебе со своими блядеркасана? Да шейчи уларни куни билан асабимга тегишади. Bu mümkün emas. Bu mümkün emas. Ты не должен. Ты должен быть примером сын такого отца. А папа что? Папа. Отан. Папа вообще говорит, что я его позорю. Я все равно никогда не стану таким, как он. Я просто хочу быть собой. Ну, пошалил немного, подумай, с кем не бывает. Мне всего-то 300 лет. Я летные права 10 лет как получил. Чего они от меня хотят? А вот ваши правила нельзя никогда нарушать. Никогда. Конечно, можно. На то они и правила. А что? Меня все вокруг психом считают. И папа, и в классе. И все потому, что совсем никто не верит, что ты существуешь. Что за глупости? Полгорода расписал прекраснейшими произведениями искусства. Они что, намеков совсем не понимают, что ли? Вот я и подумал. Может, ты согласишься прилететь ко мне на день рождения? Знакомишься со всеми. Торт будет? Огромный! Больше себя! А свечи? А цветы?
Айда точно один раз в день? Прилетишь? Ладно, прилечу. Должно же быть что-то хорошее у тебя в этот день. Хочешь, я тебе подарю свою приставку? Ты на свой день рождения, который бывает раз в году, хочешь подарить мне эту маленькую серую ненужную коробку? А что тебе подарил? Ну, не знаю, твой день рождения. Ты и думай. Хорошо. Только не подведи меня, пожалуйста. Ладно, ты прилетишь, обещаешь. Ну, конечно, малыш. Знаешь, кто чемпион вселенной по обещаниям? Ты? Эх, малыш, чемпионы по обещаниям — это родители. Но я на втором месте. Ты мой самый лучший друг. Только не бросай меня, как мама с папой. Они все время на работе. Моя работа — это ты, малыш. Вот бы родители на такое устроили. Ну все, хорош, отпускай меня. А я уже и не держу. Ну что, хорош. Салам, оğlum. А? Привет, салам, ата. Qayerga otlandingmi? Yangi kostyum. Ha. Sen ushlamayapman. Zaskochil meni. Kirib otdim. A kakovo momentu mushli kalina, poshim tarjyorda edirdi. Konechno, tvoyi godi yeli. Albatta, sen yoshing zime unaqa emasdi. Nu ya eto ya. Men bu men. A ty sen esa sen. Да, па. Ха, ота. Ты пойми, сынок. Оғлы, агар яны кәттәләрге көрінәдіген болсы, үшіш бұқыдан махрум боласан. Надолго? Кәмі? Хатто ки, адамлар мұстақыл үші оладыген дәуірге қатар. О, бұл анча көп. Да. Сені елден қалдырмадым, а? Қайыр кетіп кетмақшы едің. Endi xalaqib bermayman. Hayotda mo'jiza bo'lmaydi. Hayotda mo'jiza bo'lmaydi. Hamma biladi, bu bari ertak. Никто не спускается с крыш. Kelmaydi. Ну что? Ну, рождение, малыш. Ну. Поздравляю! Малыш, задувай свечи и загадывай желание. Подождите, я же просил, пока он не прилетит, не трогать торт. Я же обещал ему. Слушай, загадывай желание. Хочу спеть нормально. Вдруг она сбудется. Малышкинка, давай, Кане. Задуем свечки, разрежем торт. Шарлик, не кисло, да? Хопа. Не. Йо. Значит, ты мать шарлик торт. Хоп, мы сдэ. Ладно, не больно-то и хотелось. Постойте. Просто нужно подождать. Он прилетит, он обещал. Вада Бирганку. Обещал? Вада Бирганку. И не прилетел. Или прилетел? Я учил дыма. Где он там? Хану. Где? Хана. Где? Хана. Где? Хана. А? Нет. Йок. Значит, вы квиты. Давай, ну-ка, разрежь торт. Черлик не кис. Ну что? Хош. Хорошо. Хош. Дети. Болелер. Спасибо всем, что пришли. Наверное, пора сходить. Да? Шинахам? Постойте.
существует. Я видел его. Мы с ним разговаривали. Танцевали. В общем, это все правда. У них же семейка чокнутая. Доброе утро. Елена. Елена Александровна. Прекратите, пожалуйста, фантазию моего сына. Аксхонда, божешь из Гетуры Герада. Пшкинтой? Конингебор. Болелер? Хамма... Уйге. Поздравляю тебя с днем рождения! Табриклеймас тугурьян блин! Ну, Ой, где мой торт и подарок? И вообще, почему меня никто не встречает, да? Да, я да. Можешь собрать весь. Подарок. Верим любой. Что-то ты издал, будто ты не рад меня видеть. Почему ты? Я прилетел. Я прилетел, вот он я. Почему ты не прилетел ко мне на день рождения, когда здесь все были? Ну, знаешь, меня окрумили, ты знаешь вообще сколько дел? Я вообще, я самый занятой метрик во вселенной. Пока вы здесь веселились, я спасал. Я летел, я в джунглях, они на меня, а я на них. На, дому с кем? Лети, пожалуйста. А как же? Мен... Бери торт, бери подарок. Лети домой. Слушай, а полетели ко мне, а? Пойдем торт. Так уж и быть, я доверю тебе сварить мне какао. Я занят. Ну ладно. О, Майля. Тогда завтра можно, да? Я не буду есть торт, Дейда, оставлю себе кусочек, потому что я самый-самый дуниотаки. Не надо, я завтра тоже занят. И послезавтра. И вообще, в мире полно несправедливости. Это помогает всем остальным. А я сам справлюсь. Отец, да, да. Я бы хотел извиниться. Майя, сори. Я прошу прощения за свое поведение. Больше такого не повторится. Уже сос. Hayolat lerinde ne oldu? Ne oldu? Ya şimdi sakin ya. Hayolat ki oran yok. Çirinlikçi. A что с ним? Ne oldu onda? Yok ku. Kece akşam biraz açıldı. Belki onu kimdir? Olup gitkendir. Ahir biz 14-cü kavattamız dede. Onu kim ham olup giderdi? O halde kayırca ayıp oldu. Men onu ulaştırıp yubardım.
Прости. Кечиринг. Я был расстроен. Чахрым чыкканда. Майля, көлік бұлымдан, оша шырылык үчін алып қалинг. Эй, йок. Неге? Я не ребенок. Эти барингизы чын деді? Мен енді яш балаймасман. Чынды екен, өз қылмышларым үчін жауап берішім керек. Bu cüdürem yakışı. Bilesem mi? Kerçenge yakışısı yenge telefonumu biraman. Ondan kura yenge video oyun olaylık hoplu dede. Kanın yanımda kere. Bakın kuşu çoğalı biraman. Bu kızlık imaz dede. O işe açılır seymaz. Kuda uhodi detstva. В какие города и где найти нам средства, чтоб вновь попасть туда? Оно уйдет неслышно, пока весь город сбит и писем не напишет, и вряд ли позвонит. И детство, куда ушло оно? Наверно, в край чудесный, где каждый день кино, где также ночью синей струится лунный свет, но нам с тобой отныне туда дороги нет. Judayam xursand. Hech bo'lmasa shuni uddaladik. Uddalaysanmi? Oyini birinchi bor ko'rib qolganimda rosa hayajonlangandim. Bironta so'z ayta olmay qolgandim. O'shanda o'z oldimga kelib salom desa bo'ladimi? Meni ismim Oyi degan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sen bilan faxrlanaman. Bo'pti, bora qol. Qana, chanoq yodingdan chiqmasin. Xo'pmi? Xo'sh, demak, navbat Vitaliy Korablyov, Vladimir Sorokin va Viktor Alenikovga. Ular bir qancha miniatyura ijro etib berishadi. Marhamat. Birinchi miniatyuramizning nomi boshqa gerbari. Hayajonlanyapsanmi? Men hayajonlanyapman.
Bari safsata. Bolalar bog'chasi. Faqat omadsizlar shunaqa deyishadi. Bo'lmasa kim u? Bunaqa kayfiyat bilan ommani o'zingga qarata olmaysan. Voy, qarang a. Omad tilayman. Senga ham. Esing joydami? Artistga tomoshadan oldin omad tilab bo'lmaydi. Axir sen unga tiladingku? Artistga mumkin emas. Unga esa hammasi mumkin. Sizlardan so'ng sahnaga chiqaman. Shunday ekan, barcha olqishlar meniki bo'ladi. Dunyoda bu qadar g'amgin asar bo'lmasa kerak, u ham bo'lsa Gamlet. Daniya shahzodasi. Shu asarni bolalar talqinida ko'ramiz. William Shakespeare pyesasidan lavha Gamlet. Dahshatli asar, dahshatli qalblar. O'ta paramore, ey xudoyim. Rahmdil egam. Shunchalar ham past nazar bo'ladimi gunohkor bandangni o'zing kechir. Ko'zlar go'yo bosgandek shira. Balki yodingdan chiqqandir. Bu so'zlar Gamletniki. Sen esa Laert mening og'am. Sirka ichasan, timsohlarni yeysan. Singlim, bo'ldi bas. Ko'ngling egasi qanchalar aqlsiz ekanligin bilmasang nahot. Shakespeare komediyasi zo'rda. Nimasini aytasan? Balki aqlsizdir man, o'ziga bino qo'ygan yigit, ammo janubdan esgan shamol haqqi bilaman lochinning laylakdan farqin. Ho, ho. Laylakni farqlay olarmisan? Uyinga keluvchi kichkinagina uchuvchi odamchalardan. Yo ruhshunosga qilgin murojaat. Ajab emas, esingni kiritib, aqlli bola qilib qo'ysa seni. O'g'limga gap yo'q. Ofeliya, quloq tut menga. O'ta qol chetga bir zum. Hozir seni akangni begab qo'yaman ko'zini. Qanday jur'at etding? Abjag'ini chiqar. Bolalar urushmang. Unuting bu janjalni. Menimcha, yo'q. Bas, yetar endi. Qachongacha o'qiymiz birga ovsar jinni bilan? Ota-onalar, bolangiz haqida o'ylang. Bugun ko'ziga sharpalar ko'rinadi. Ertaga esa kimgadir sanchiq tiqib olishi mumkin-ku axir. Aniqrog'i menga. Yo. Karlson keladimi yordamga? Qutqarar balki sharmandali holatdan. Yashavor o'g'lim. Barakalla. Oferin. Yashavor. Qo'yilatdi. Oferin. Oferin. Yashavor. Salom kichkintoy. Ha? Spektakl, ha? Hozir. Mana sizlarga qarab o'ylab qolaman. Gamlet burningizni tishlab oldimi? Uni shunaqa ataysizmi, ha? Oldinga shoshildim, ammo yana kechikdim. Meni kechir, kichkintoy tug'ilgan kuningga kela olmaganimga. Umuman barchasi uchun kechir. Ha, endi sen bilan gaplashamiz. U nima qildi senga? Nega doim jig'iga tegasan? Qani ayt hammaga. Lekin u hech kimga, qisqasi, ayiqchangni quchoqlab uxlashingni, o'rningni xollab qo'yishingni hech kimga aytmadi-ku. Xo'sh? Bularni bari bo'xton. O, unda kechirasan. Aha, sizlar ham shu yerdamisiz, ota-onalar. Axir katta odamlarsiz-ku. Bolalardan o'zingizni aqlli deb o'ylaysizlar. Ishingizni bir-biringizdan ko'ra ustun ko'rasiz. Shu ishingizni farzandingizdan ko'proq sevasiz. Es-hushingizni yo'qotmang. Bir paytlar sizlar ham bola bo'lgansiz-ku. O'zingizga chetdan bir qarang. Bolaliksiz hayot yaxshimi, ha? Yana shunday ota-onalar bilan.
Salom, azizam. Men ketishim kerak. Anchaga, juda ko'pga, bir umrga deb hisoblayver. Endi meni unutishing zarur. Bahslashma. Shunday bo'lsa yaxshi bo'ladi. Yaxshisi atrofingdagiga e'tibor qarat. Ha, mana bu ko'zoynaklikka, ha. Agar linza qo'ysa kelishgan yigit bo'ladi. U senga qaraganida ko'zoynagi terlab ketadi. Bu u seni ardoqlaydi degani, bildingmi? Demak, spektakl ham tugadi. Shamlar o'chsin. Kichkintoy, uchdik menikiga. Shirinlik yeymiz. Bu yerda seni kameraga suratga olishyapti-ku. Bu uchun uyda jazolashadi. Nima bo'pti? Qaytaga bemalol. Haligi nima edi? Ya, bu qaytaga vijdonim xotirjam bo'ladi. Xo'sh, uchamizmi? Albatta uchamiz. Qo'yel. İşimden kechaman. Yo'q. Yaxshisi men. Nega siz? Men kechaman. Meni kechir. İtti meni. Я соскучился. Я тоже. Uyga ketdikmi? Mhm. Oğlumuzcha. Uni o't o'chiruvchi do'stlari bor. O'zlari uyga olib kelishdi. Подожди. Сейчас одно маленькое дело. Можно вас на минутку? Bir daqiqaga mumkinmi? Ha. Ertaga soliqchi do'stimga qo'ng'iroq qilaman. Kompaniyangizda hammasi joyida deb umid qilaman. Taftishdan qo'rqmasangiz kerak. Qanday jur'at etdingiz? Men o'g'lim aloqa. Haliga aloq bahoga o'qiydi. Soliq bu majburiyatimiz. Jismoniy va yuridik shaxs bo'lishingizdan qat'i nazar soliq to'lashga majbursiz. Bu qonundan belgilab qo'yilgan. E'tiboringiz uchun men undan bo'yin tovlamaganman. Hech qachon. Qallob. Yo, sizga emas. Bilasanmi, o'g'limizga ishonmaganimdan afsusdaman. Lekin meni kechirishiga umid qilaman. Senga. Yo'q, rahmat. 300 yilda birinchi marta yegim kelmayapti. Endi nima bo'ladi? Uyimga uchaman. Qachon qaytib kelasan? Anchadan keyin. Umuman qaytmasam ham. Shuning uchun meni kutma, xo'pmi? Kichkintoy, tushun. Sen haqiqiy hayot bilan yashashing lozim. Endi bu yog'iga o'zingga do'stlar orttir, sayr qil, sakra, o'yna, cho'mil, baxtga ko'mil. Buni senga oldinroq tushuntirishim kerak edi, ammo bizni har bir bolaga shuni tushuntirishga o'qitishadi. Ko'p dars qoldirganim uchun mana natijasi. Oldingda kalovlanib qolyapman. Iltimos, uchib ketma. Shunaqa ham bog'lanib qolamanmi?
Xafa bo'lma, kichkintoy. Hammasi yaxshi bo'ladi. Aman bol, kichkintoy. Ko'rishguncha. Salom, oğlum. Salom, ota. Yura xol. Balki... Yur dedim. Ana, nihoyat qaytding. Kim qaytdi? Ha, men qaytdim, ha. Barakalla. O'tir. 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 Dam ol. Bular sening sharafingga. Uch huquqidan mahrum qilishchi. Ha, mayli. Hech kim seni mahrum qilmoqchi emas edi. Rostami? Odamzod bizdan ko'ra bolajonim. O'zga sayyoraliklarga, dinozavrlarga, million milliard yillar oldin ko'ldan chiqmay yashagan mavjudotlarga ishonadi. Faqat qayerdadir ko'z ilg'amas xilqatda biz kabilar borligiga, bolalari qiyin ahvolda qolganda beminnat yordam beradigan mavjudotlarga ishonishmaydi. Afsuski. Shunday ekan, otang sen bilan faxrlansa arziydi. Men ham ozgina. Rahmat, bobojon. Eng muhimi, bolajonim, seni yaxshi ko'rgan va ishonganlarni qadrlashni o'rganib olding. Ha, barakalla. Ertaga yangi topshiriq bilan kelsan. Qanaqa topshiriq? Uchinchi uyadan yo'nalishni olasan. Ertaga uchasan. Yo'ling uzoq. U yerda ham asabiy. Shuning uchun ertaga ucha qolasan. Qayergaligini aytmadingiz-u? Endi Bog'dodga. Bog'dodga? U yer juda issiq-ku. Kichkintoy. Barcha umidimiz faqatgina sendan. O'zingni ehtiyot qil. Iltimos. Yaxshi, bobojon. Bo'pti, uchdim. Ana shunaqa. Salom, kichkintoy. Sho'xlik qilamizmi? Куда уходит детство? В какие города? И где найти нам средства, чтоб вновь попасть туда? Оно уйдет неслышно, пока весь город спит и писем не напишет. И вряд ли позвонить. И зимой, и летом не бывало ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых
каждый день кино, где также ночью синей струится лунный свет, но нам с тобой отныне туда дороги нет. В недальние края, к ребятам по соседству, таким же, как и я. Оно идет неслышно, пока весь город спит, и писем не напишет, и вряд ли позвонит.